Prognoz berib olamiz. Bolalar shu Real Madrid ko'rdingizlar, Arsenal kuni o'ynadi. Mana pul qo'yganimizda bemalol yutuqlarimiz bor birgala. Tak, 25 milliongacha bolalar plyusga kiryapmiz. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Video davomida men hozir Linebet kontorada o'ynayman va o'yinda chiroyli qilib bolalar o'ynaymiz va ko'rsatamiz bo'ldi. Bolalar kim agar yozmoqchi bo'lsa, bemalol yozamiz. Bu yoqda Telegramda bolalar tak prognoz beryapti, admin ko'ramiz va o'zini original referalniy silkasi bor, o'tamiz. Silkadan o'tayotgan paytda va u yoqda настройкалар bor, o'rgatadi. Bolalar bemalol yozishlaringiz mumkin, adminlarimiz bor. Pulli bolalar bo'lasizlar, просто tamom, короче. Tak, ana bu yoqda videolarimiz bor. Padetnabda o'ynaganmiz, u kuni o'ynadik bolalar va bu yoqda o'ynaganimizda Sevland qurbaqa o'yinida Linebetda вообще zo'r beryapti. Va videoni davom ettiramiz. Hozir ham ko'ramiz. Tak. Mana bu yoqda Linebet kontorga kiramiz. 948 ming pulimiz bor. Bir bu yoqda bir bizning obunachimiz yozib tushibdi, naqagida adminga, короче, okey, o'ynab bering. Tak. Games Bonanza o'yini bor ekan, yangi chiqqan ekan, o'ynaymiz va ko'rsatamiz. Bemalol bolalar, kim qanaqa o'yinlarni o'ynamoqchi bo'lsa ko'rsatamiz, adminga yozamiz. Tak, bu yoqda hozir tak Linebet kiramiz, menu. Qani qidiramiz, qaysi o'yin ekan bu, блядь. Mana bor, ko'rdingizlar, mana Games Bonanza kiramiz, yangi o'yin shekilli Linebetda. Tak, bersa berdi, короче, strategiya qilamiz bitta. Tak, o'ynaymiz. Bitta boshida 3000 qo'yamiz. Katta summani qo'yish kerak emas, u demochilardek bor u. Короче, 1 million 500 ming qo'yadi, u ketadi. Unaqa o'ynamay, nima deydi, o'ynash kerak emas. Tolka bilan mayda summadan o'ynaymiz. Tak, tak ko'rdingizlar, mana tanlaymiz bu yoqdan 25 talik. Tak, 50 talikka tanladik, ko'rdingizlar. Davay. Kazinoda bolalar xuddi shundoq qilib urib oladilar. Tak, hozir просто bu kazino emas. Ну, shu bir xil o'yinlari bor kazinoda, shunaqa Linebetda. Постоянно o'ynaymiz, блядь, berib yuboradi, пиздец, bo'lu, сука. Davay. Bo'ldi. Ishlaydi, ishlaydi. Ну, блядь, vaqt cho'ziladi. Berish kerak menimcha. Strategiya o'xshab qoladi. 3000. 30 ta beramiz, 30 dona. O'shandan keyin bu yoqda dogon qilamiz. Ну, katta qilmaymiz, может berib olsa o'shani ushlab olamiz. Davay. Qancha beryapti bu yoqda? 1,5 ming, вообще, блядь. Kutamiz, boshida mayli beramiz, bir chalg'itamiz, может. Buni miyasini bir. O'ynash kerak, сука, блядь. Oqish kerak, chiqish kerak narxi bu. Bo'ldi, tamom. Tak. Nima gap yo'q. 30 taga yetib qoldik, bolalar. Tak, stop qilamiz, keyin boshlaymiz. Ancha berib oldik, mana beryapmiz, beryapmiz. 941 ming ko'rdingizlar shot. Давай. Блядь, давай, давай. Tezroq, блядь. Bunda просто ускорение yo'q. Kazinoda o'ynagan paytda ускорениеsi bor. Shu kompyuterdan o'ynasa bo'ladi, чёткий. Tak. Hozir yetib qoldik manimcha. Men boshqa shu kazinoda shunaqa qilgan paytda bu yoqda nima deydi? Berib yuboradi, ну, блядь, daxuya, блядь. Tak, ushlaymiz 30 ga. Tak, ushlaymiz a. Bitta dogon qilamiz. Katta summada qilmaymiz, kerak emas. Shu 20 mingdan bosib olamiz, davay. 10talik. 200 ming bo'ladi 10tasi. Da. 16 ming. Bang'ilab bermaydimi bitta shu yoqda? 76 ming bolalar ko'rdingizlar. Mayda-mayda summadan bilan 146 ming shu yoqda уже. Normalniy ko'rdingizlar. 160 bilan chotki. Normalni beryapti, ko'ryapsizlar. Kichkina summadan bolalar urish yo'llari bilan ishlab ketyapti strategiya shu yoqda. Tak, kommentariyaga bizaga mana obunachimiz yozishibdi, okey, shu o'ynab bering. Games Bonanza. Yangi ekan bu o'yin, bilat. O'ynamagan ekanim, короче. Normalniy. Bu bonuskasi bormi, yo'qmi, bilat, tushunib bo'lmaydi, bilat. Mana bu yoqda iksovkalari bor, qancha nima ekan informatsiya. Xuy, normalniy, bilat. Tak. O, bila. O'zi ham bor ekan buni. Suka. Xitoyniki, suka, muzikani qarang sizgachalar. Tak, boshlaymiz. Davay, bitta katta dogon qilamiz. Nima deysizlar? 50 mingdan. Yo, 50 ming ko'proq, menimcha. Bilat. Davay, 50 mingdan emas. 35 mingdan. Yaxshi. Normal это. Kerak emas katta summa. Сразу 10 talik tanlaymiz. Ну, блядь. Bermaydimi? Jala. Нормальный, сука. Beryapti, блядь. Пиздец. Давай. Блядь. Har qayerdan ushli ekan ko'ryapsizlar. O, блядь. 89 ming. Ko'ryapsizlar, normalniy, блядь, 325 ming, блядь. Chotki, choqilyapti. Kattasidan bermaydimi bitta shu yoqda bang'illab? Tak, normalniy. Bitta 50 mingdan qo'rqamiz. O'zi ochilyapti. Ochilyapti. Menimcha berish kerak. Chota sezyapman shu yoqda. 10 talik tanlaymiz a. Davay. Bermaydimi bitta bang'illab shu yoqda, katta summada? Voy, блядь. Oqizib yuboryapti-yu jalab. Agar berib olsa bolalar bir normalniy summa сразу розыгрыш qilamiz yangi obunachilarga. Kommentariyaga ID yozib tashlanglar bolalar. Telegram o'tib olamiz, u yoqda silka bor, silkadan o'tasizlar va nima deydi, shu o'yinlar bo'lsa tega beramiz. Futbollarga bolalar koeffitsient baland-baland nimalarga tikamiz, birgalikda kupon tashlaymiz. Bemalol o'tyapti. Bitta qolibdi oxiri. Tamom. Nima qilamiz? Bitta. Davay, блядь. Bitta. 50 mingdan qo'rqamiz, mayli. 50 emas. 100 ming. Borini bola tikib qo'yamiz. Может bersa maksimum berib yuboradi. Shunaqa постоянно o'ynayapmiz, beryapti. Shu uchun bolalar bir ko'ramiz hozir. 10 talik tanlaymiz. Polniy pul qo'yildi ko'rdingizlar bolalar. Qancha bu yoqda? Qancha? 510 ming, блядь. Хорош. Bermaydimi? Bitta bang'illab bitta kattasidan. Berish kerak manimcha. Yana. Bang'illa, блядь. 180 ming. Shunaqa ekan bolalar. Так, boshlaymiz. Bo'lmasa так, kattasidan ikkita bang'illatamiz 250 mingdan. 200 mingdan uchta. Yo'q, 250 dan. Давай. Ручной. Qani? Bosib olamiz. Nima bo'ldi bu yoqda? Yana to'lamizmi? Давай. Oqizni ko'rdingizlar, bolalar. Блядь, u kazinoda boshqacha edi, xuddi o'shanga o'xshab, блядь, ketayotgan, сука, jalab. Mayli, bolalar, bo'lmasa stop qilamiz, до конца uramiz, pul beramiz, o'rganib olamiz buni strategiyasini. И полный bu galgi video rolikda man sizlarga ko'rsataman. И kerak bo'lsa stream qilamiz, bolalar, ko'rsatamiz. Так, bu yoqda hozir full 3 ta 1 0 68. Так, bosib olamiz. Блядь, bolalar, ko'rdingizlar qancha berib oldi? 400 ming bolalar уже qaytib o'sha yoqda. Блядь, berib yubordi-yu jalab. Nima qilamiz? Bitta bosib olamiz до конца, давай, может, shu yutamiz ham, может. Nima qilamiz? Kerak emasmi? Ha, bo'ldi. Stop qilamiz, блядь. Mayli bolalar, layk bosishni unutmanglar. Telegramda o'tib olamiz, ссылка ni admin tashlab qo'ygan, ko'rasizlar, o'tasizlar, o'rgatilgan polning. И kuponga ko'ramiz. Нормальный qilib tikamiz. Mayli, sog' bo'linglar bolalar. Sizlar bilan VIP Casino.